Assalamu alaykum, Xorazm Online kanalı abunachilari, aqala ukalab kelasin gillar, sizlar bilan yana marta görüşib turganligimdan xursandman. Demak, bugungi gün yangiliklarni sizlar oddiy xalq tilinda danishtirib o'taman. Shovot tumanida ko'pchilik mahallalarda kasallikni oldini olish uchun dezinfeksiya ishlari olib borilyapti. Asosan 5 dezinfeksiya tutgan mashin, yana 50 kishi shu ish bo'yicha jalb etilgan. Shunga o'xshash dezinfeksiya ishlari Bog'ot tumanidan bo'lib turibdi. Asosan ko'chalar, mahallalar dezinfeksiya etilyapti. Mana Bog'ot tumani To'pchi mahallasida mana shunday markaziy ko'chalari hamda mana shunday chekka ko'chalarda ham 100% dezinfeksiyalash ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston qahramoni Sharif Bayka Rajabov Bog'ot fermer xo'jaligi rahbari mana shu texnikasi bilan mana shu qishloqda, mana shu mahallada shunday katta xayrli ishga xizmat qilyaptilar. Qo'shko'pir bozorida esa kechkani bahosi 6000 so'mga chiqib ketgani uchun odamlar hech bo'lmasa 4000 so'mdan bersin deb janjal ko'tarilgan video Telegramda tarqaldi. Martdan ko'chalarda shaxsiy mashinada ruxsatnomasiz harakatlanish qurish shahar hududida yashovchi aholiga cheklangan. Qishloq joylarida shaxsiy mashinada harakatlanish mumkin. Agar ruxsatnomasiz harakatlangan taqdirda 1,115,000 so'm jarima solinadi. Xorazmda ruxsatnomani olish uchun qiziqtirgan savollar bo'lsa, shu ekranda nomer bor, shunga telefon aytishlaringiz mumkin. Hurmatli do'stlar, shu bilan videoni yakunlayman. Endigi videolarda görüşkençe. Agar kanalda birinchi marta gelip görüp turgan bo'lsangiz, podpisa basıp qo'ying, videoga like basın.